Mahallada bitta burishni xohlasangiz, mana shu 011 ni oling albatta. Tiffany rangi bo'yalgan, bozorda bitta bo'lib turibdi. 84-yil ekan, noldan капитальный, полностью hamma joylari qilingan. Bitta ko'ringlar. Ochilib yopilishlariga bitta qaranglar, maza qilasizlar. Bitta salonni ko'ringlar, salonni salon turibdi o'zi ham, полностью hamma joylari шумка qilingan, чехол полик lar taqalgan, bar qo'yilgan, электронный oynalar qilingan do'stlar, bitta ko'ringlar. Mafonlar originalidan, kolonka, polonka hammasidan qo'yilgan. Mana bunaqa chiroyli o'zini заводской rulchasi bilan turibdi o'zi ham, lekin перетяжка lar bo'lgan, вообще alloh turibdi moshincha. Bitta bagajlarni ko'ringlar, bagaj ham o'zi ham pultda ochilyapti. Xo'p, qaranglar. Запаска ballon, mana orqalari полностью шумка larda. Xullas, moshincha do'stlar, olib faqat minasizlar, umuman xarajati yo'q. Xullas, manimcha olmasangiz pushaymon bo'lasizlar, посадка cha qilingan. Olib mahallada bitta bo'lib yurasizlar, lekin o'zi ham do'stlar. Narxini do'stlar, oxiri taqalganini 28 millionga beraman deyishyapti. Albatta Samarqand mashinasi. Mehnat uchun bir dona laykni bosasizlar degan umiddaman. Bu videoni albatta Jigulini yaxshisini va arzonini izlayotgan do'stlaringizga yuborib qo'yish esdan chiqmasin.